Assalomu alaykum aziz talabalar, hurmatli tinglovchilar. Demak, bugungi ma'ruzamiz 4-chi ma'ruza. Fanimiz meliorasiya va yerlarni rekultivatsiyalash ma'ruzani olib boradi. Suv xo'jaligi meliorasiya kafedrasi assistent o'qituvchisi Hamrayev Kamol Shukratovich. Demak, 4-chi ma'ruzamiz mavzusi qishloq xo'jaligi ekinlarining sug'orish rejimi. Sug'orish rejimi nima? Qishloq xo'jaligi ekinlarini sug'orishga ketadigan suv sarfi, ekinlarning bargidan, tanasidan va tuproq yuzasidan bug'lanadigan suv sarfi bilan belgilanadi. Ushbu umumiy bug'lanish suv iste'moli yoki evapotranspiratsiya deyiladi. İki xil terminologiya mavjud. Transpiratsiya bu, ya'ni bu o'simlikning o'zini tanasidan bo'ladigan, o'sha o'zini tanasidagi suvni bug'lantirishi transpiratsiya deyiladi. Hamda evaporatsiya. Evaporatsiya bu o'sha o'simlik emas, yer yuzasidan bo'layotgan bug'lanish, bu evaporatsiya. Hamda ikkala transpiratsiya bilan evaporatsiyaning yig'indisi umumiysi evapotranspiratsiya, ya'ni bu umumiy bug'lanish suv iste'moli deyiladi. Suv iste'moli qiymati iqlimiy shart-sharoitlardan, yer yuzasiga tushadigan issiqlik energiyasi, tuproq nami, qishloq xo'jaligi ekinligining turi va hosildorlik qiymatlariga bog'liq hisoblanadi. Sug'orma dehqonchilikda qishloq xo'jaligi ekinlarini suv iste'molini aniqlash quyidagi 3 to'g'ridan to'g'ri dala o'lchov olish meteorologik va hisobiy usullar qo'llaniladi. Hisobiy usulda empirik koeffitsientlar bevosita kuzatuvlar natijasida aniqlanishganligi uchun bu usul aniqroq, chunki dalani o'zida o'sha yerda bo'ladigan jarayonni kuzatib, daladan to'g'ridan to'g'ri o'lchov olish orqali suv iste'molini aniqlash eng maqbul usul, eng aniq usul hisoblanadi. Hamda Kosyakov formulasini quyidagi formuladan suv iste'moli aniqlanadi. Ya'ni bu yerda ko'p o'sha suv iste'mol koeffitsienti hamda loyihaviy hosildorlik ko'paytmasi orqali aniqlanadi. Suv iste'moli bilamiz, 1 gektarda qancha metr kub suv iste'mol qilinayotganligi, ya'ni o'lchov birligi metr kub taqsim gektar. Belgilangan usul bu Altapayevlar usuli hisoblanadi. Bunda biologik koeffitsientga havoning o'rtacha ko'pillik namlik tanqisligi yig'indisi ko'paytiriladi. Suv muvozanat uslubi bu sug'orish dalasining suv muvozanati tenglamasi usulida asoslangan. Ya'ni bu yerda kirim hamda chiqim suvlar, ya'ni masalan dalada biz beradigan suvimiz, mavsumiy sug'orishlarimiz hamda bu yerda kirayotgan yog'ingarchilik miqdorlari, sizot suvlari qo'shilishi hamda ayrilishi, ya'ni sizot suvlarga chiqib ketishi, bular hammasi suv muvozanati hisob kitoblari amalga oshiriladi va quyidagi formuladan aniqlanadi. Demak, suv muvozanat usulining ko'rinishlari bu bug'latgich va lizimetrlar hisoblanadi. Bug'latgich yuzasida o'sha 3000 gacha, ya'ni 500 3000 santimetr kvadratgacha balandligi 1-1,5 metr bo'lgan o'sha osti va yon devorlari suv o'tkazmaydigan silindr simon idish ko'rinishida bo'lib, ya'ni o'sha idishga tuproq monoliti o'rnatiladi. Tuproqdan olgan qatlam bo'yicha razrezlarimiz asosida monoliti o'rnatiladi. Ular sug'orish maydonida sizot suvlar chuqurligi 5-10 metrda bo'lganda, ya'ni suvlarning tik yo'nalish bo'yicha almashinuvi bo'lmaganda qo'llaniladi. Lizimetrlar. Lizimetrlarda monolitda tik suv almashinuvi hisobiga olishga asoslangan bo'lib, bu idishlarning yuzasi 1000-2000 santimetr kvadratdan, ya'ni don ekinlar uchun 10000 santimetr kvadratgacha g'ozada balandligi 1 metrdan 2,5 metrgacha bo'ladi. Bunda ham o'sha suv o'tkazuvchi shu monolitda suv o'tkazuvchi asosida aniqlanadi. Lizimetrlarda sizot suvlar sathi doimiy ravishda ushlab turiladi. Issiqlik muvozanat usuli. Bu yer usti qatlamida issiqlik va nam almashinuvi hisobiga oluvchi issiqlik muvozanat tenglamasi hisobga olish asoslangandir. Ya'ni bu yerda o'sha sug'orish yordamida yetishtiriladigan qishloq xo'jaligi ekinlarida o'rtacha suv iste'moli quyidagi qiymatlarda: donli ekinlarda 3000 dan 4000 metr kub gektariga, sho'rlida 12 minggacha 1 gektarda metr kub suv ishlatiladi, poliz ekinlarda 3000 dan 10000 metr kubgacha, ko'p yillik ekinlarda o'tlarda 8000 dan 12000 metr kubgacha, g'o'zada esa o'rtacha 6000-9000 metr kub gektarga suv ishlatiladi. Bu yerda sug'orish yillarida qishloq xo'jaligi ekinlarining suv iste'mol grafiklarini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda A, B, V yo'nalishlari, ya'ni A da g'o'zani o'rtacha
sutkalik su iste'moli aks ettirilgan dekanalar bo'yicha demak birinchisi A da bug'doyniki, B da shakar lavlagi hamda V da g'o'zani. Bu yerda ikkita grafik ko'rishimiz mumkin. Birinchi grafikda bu yerda o'rtacha sutkalik qiymatlari, ikkinchi grafikda esa integral qiymatlari. Yani bunlar o'sha o'rtacha sutkalik suv iste'moli grafiki hisoblanadi. Demak, qishloq xo'jaligi ekinlarining o'rtacha suv iste'moli bu aytganimizda o'sha donli ekinlarda eng kam suv iste'mol qilinadigan bo'lsa 3000-4000 kub suv iste'mol qilinadigan bo'lsa, g'o'zada 6000-9000 gacha eng ko'p suv iste'mol qilinadigan bu ekinlarimiz sho'rlik hisoblanadi. Xususan mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, ya'ni qishloq xo'jaligi ekinlarini imindan o'sha diversifikatsiya ishlari amalga oshirilyapti. Diversifikatsiya bu nima? Diversifikatsiya ya'ni suvni ko'p talab qilinadigan ekinlar maydonini qisqartirib, suvni kam talab qiladigan ekinlar maydonini oshirish demakdir. Ya'ni 90-chi yillarda biz paxta yakka hukmronligiga bo'lgan bo'lsa, bizda hozirgi davrda esa bilasiz, paxta maydonlari, sholi maydonlari qisqartirilib, hozirda o'sha suvni kam talab qiladigan ekinlarimiz, masalan, bug'doy, bog'zumzorlar va xususan boshqa suvni kam talab qiladigan ekinlar yetishtirish maqsadga muvofiq hisoblanib, shu bo'yicha davlat dasturlari doirasida islohotlar amalga oshirilmoqda. Qishloq xo'jaligi ekinlarini sug'orish rejimiga ta'sir etuvchi omillar. Bular qanday omillar? Demak, asosan bilamiz, o'sha qishloq xo'jaligi ekiniga ta'sir etadigan omillardan biri bu iqlim sharoiti. Ya'ni havo harorati, yog'in miqdori, uning yil oylari bo'yicha taqsimlanishi, havo namligi, bug'lanishi, shamol kuchi, yo'nalishi, takroriyligi, tuproq sharoiti, tuproqning mexanik tarkibi, suv fizik xossalari, sho'rlanish xili, sho'rlanish darajasi, mana shu yerda o'sha tuproqning melioratsiya holatlari bevosita qishloq xo'jaligi sug'orish rejimiga ta'sir etuvchi omillardan biri hisoblanadi. Gidrogeologik sharoitlar. Gidrogeologik sharoit deganda gidro bilamiz suv, geo yer, logos ta'limot, ya'ni yer osti suvlari bo'yicha ta'limot degani. Endi gidrogeologik sharoit bo'lsa, yer osti suvlarining joylashgan chuqurligi va mineralashganlik darajasi, rejimi, ya'ni bular ham bevosita o'sha qishloq xo'jaligi ekinni sug'orish rejimiga ta'sir etadi. Iqtisodiy xo'jalik sharoitlari, ya'ni bu yerda qanday agrotexnik tadbirlar amalga oshirilgan, tuproq unumdorligi qanday, ekinlar hosildorligi qanday, hamda keyingi faktorlarimizdan biri, omillarimizdan biri qishloq xo'jalik ekinlarining turi, ya'ni ekinning biologik xususiyati. Bu yerda ekinimiz har xil ekin bilamiz, mana bu yuqorida ham aytib o'tdik, ta'kidlab o'tdik, har bir qishloq xo'jaligi ekini o'zining maqbul rivojlanishi uchun shart sharoit, uning biologik xususiyati mavjud, ya'ni qancha suv talab etishi mumkin, hamda ushbu yerda sug'orish usuli va texnikasi, buni keyingi darslarimizda hali ko'rib o'tamiz. Bu borasida ya'ni sun ishda sug'orish usuli bor, sug'orish texnikasi bor, bular ham alohida ta'sir etadi albatta. Qishloq xo'jaligi ekinlarini sug'orish rejimi deganda o'z nimani tushunamiz? O'simlikning biologik xususiyati, tabiiy va xo'jalik shart-sharoitlariga bog'liq holda belgilanadigan sug'orish me'yorlari, muddatlari, sonlarning jamlanmasi. Ya'ni qishloq xo'jaligi ekinining sug'orish rejimi deganda sug'orish me'yori, muddati, soni jamlanmasi tushuniladi. O'simlik maqbul rivojlanishi uchun havo harorati 40-50%, harorat 14, havo namligi 40-50%, ya'ni влажность 40-50% bo'lishi kerak. Harorat esa maqbul harorat 14 gradus Selsiydan 22 gacha, tuproq indeks qatlami esa namlik 0.6-0.8 gacha to'lanadigan nam siqimini tashkil etib turishi maqsadga muvofiq bo'ladi, hamda xlor tuzlarining bo'lmasligi. Ya'ni bo'yatdik, meliorativ sharoitlar ham juda sifatda ta'sir qiladi. O'sha yerda tuprog'imizning sho'rlanishi bo'lmasin, ya'ni tuprog'imizda o'sha ekin maqbul rivojlanishi uchun sharoit yaratmoqchimiz. Bu sharoitga iqlim sharoiti dedik, suv rejimi dedik, hamda tuz rejimini maqbul saqlashimiz kerak. Mana bu yerda boya aytganimdek to'liq protsess ko'rsatilgan, ya'ni o'sha evapotranspiratsiya protsessi. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, o'simlik tanasidan bo'layotgan bug'lanish, bu transpiratsiya, ya'ni bargidan tanasidan bo'layotgan transpiratsiya, o'sha
Göğüs tasarında bulunan bulanış, özellikten aslında bulandı mı? Bu transpirasyon demektir. Yer yüzünden bulanış, yani şu göğüs tasarında yılden sular bulanıp geçiyor, yani hava uçup geçiyor. Bu evaporasyon değil adı. Bunlar tüylük prosesinde ise evapotranspirasyon deyilir. Demek masumi soğuruş meyoru ne? Xobi yılda, yani işte mavsumda rejalaştırılgan hosilni olish uchun vegetatsiya davrida 1 gektar maydonga berilgan suv miqdori har. Ya'ni o'lchamligi metr kub taqsim gektar, ya'ni 1 gektarga berilayotgan suv miqdori. Mavsumda. Ba'zi tuproq faol qatlami namining taqchilligi deb ataladigan mavsumiy sug'orish me'yori akademik Kassikov tavsiya etgan suv miqdorini belgilamasdan aralash mumkin. Bu aytganimizda mavsumiy sug'orish me'yorlari ekin turiga qarab, ekinning biologik xususiyatidan kelib chiqib, yana yerlarning meliorativ holati, yerlarning gidromodul rayonlashtirilishiga bog'liq holda har xil bo'ladi. O'zi ekin uchun 5000 dan 9000 gacha, ko'p yillik ekinlar uchun 2000 dan 10000 gacha, makka yog'ori uchun 2000 dan 5000 gacha, g'allalar uchun 4000 5000 metr kub. Polis ekinlari uchun 2000-dan 8000 gacha, bog'oz uzumlari uchun 1.5000-dan 7000 kub metr kub gektar belgilanadi. Sug'orish me'yori nima? Sug'orish me'yori bu qishloq xo'jaligi ekinni bir marotaba sug'orish uchun 1 gektarga sug'orish maydoni berilgan suv hajmi. Demak, mavsumiy sug'orish me'yori bu mavsum davomida 1 gektarga berilgan suv miqdori bo'lsa, sug'orish me'yori esa 1 marta. Mana masalan qishloq xo'jalik paxta ekinni hisoblaydigan bo'lsak, aytdik 6000 dan 9000 metr kubgacha mavsumiy sug'orish me'yori bo'ladigan bo'lsa, u 4 marta. Masalan 1 2 1 sxemada sug'orilsa 4 marta, 1 3 1 tizim asosida sug'orilsa 5 marta sug'oriladi. O'sha har birida beriladigan suv miqdori sug'orish me'yori bo'ladi. Sug'orish me'yorining chegaraviy qiymati quyidagi formulada aniqlash mumkin. Endi sug'orish me'yorining katta yoki kichikligi sug'orish usuli va imkoniyatlari bilan ham belgilanadi. Ya'ni yer ustida an'anaviy usulda sug'organimizda bu yerda 600'dan 1.5 metr kubgacha beradigan bo'lsak, yomg'irlatgichdan 600'dan kam. Tomchilatib da hosil qilamiz, o'sha eng yuqori suv tejamkor sug'orish usuli hisoblanib, ushbu tomchilatib sug'orishda 50'dan 300 metr kubgacha bir gektarga beriladi, ya'ni bir marotabalik suv miqdori. Faol qatlam nima? Faol qatlam deganda o'simlik ildizi orqali 90% oziqani oladi. O'sha o'simlikni ildizi rivojlanadigan, ildizi shakllanadigan qatlam bu faol qatlam hisoblanadi. Ya'ni o'sha faol qatlam 90% oziqani o'sha faol qatlamdan oladi. Ya'ni ildizi orqali oladi. O'simlikning turi va rivojlanish fazasiga qarab o'zgaruvchan bo'ladi. O'zida dastlab 3 cm, keyinchalik esa 1 metrgacha yetadi. Ko'p yillik daraxtlarda 1.2 metr. Bug'doyda esa bilamiz, bug'doy popuk ildizli bo'lganligi uchun 20-40 cm bo'ladi. Qo'za yo'q ildiz bo'lganligi uchun u suvga qarab harakatlanadi. O'sha uchun ham tuproq faol qatlami qo'za uchun 1 metrgacha yetib boradi. Namsiq. Demak, namsig'im deganda nimani tushunamiz? Ya'ni namsig'im deganda mana shu dalamizda suv, o'sha dalaga beramiz suvni, o'sha suvni o'zida ushlab turish qobiliyati. Mana oddiy machalka misolida hisoblay oladigan bo'lsak, namsig'im deganda nimani tushunamiz? To'la dala namsig'im deganda shu machalkamizni tasavvur qiling, o'shani suvga botirib olganimizda o'zida ushlab turgani hamda o'zidan mana oqib turadi-yu, oqadigan paytida o'sha birgalikda tushunilsa namsiz, ya'ni yerimizga suv beramiz, tuproq o'zida saqlab turgan qobiliyatigacha saqlab turadi hamda qolgan qismi pastki qatlam, ya'ni sizot suvlari safiga qo'shib ketadi. Ya'ni mana shu hammasi birga to'ladi namsiz. Chegaraviy dala namsiz nima? Mana bu machalka deb aytdik, shunday ko'targanimizda o'zida ushlab turish qobiliyatiga ega bo'lgan o'sha chegaraviy dala namsiz. Chegaraviy dala namsiz, masalan, dalamizda beramiz suvni, o'zida ushlab turgan, maksimal ushlab turganini ushlaydi, qolganini esa chiqarib tashlaydi. Mana shular chegaraviy dala namsiz deyiladi. Biz chegaraviy dala namsizga qarab sug'orish rejimlarini hamda sug'orish suvlarini beramiz. Ya'ni tuproqdagi nam sig'imi chegaraviy dala nam sig'imiga muvofiq 60-70% da
tushganda tuproq kapillyar yo'llari orqali suvning harakatda uzilishi vujudga keladi hamda 60-70% ga tushganda maqbul 80% darajada sug'orish ishlari amalga oshirish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Ya'ni tuproqimizdan o'sha dalamizda chegaraviy dalanamsiga nisbatan 70% ga tushdimi, 60% ga tushdimi ushbu dalani sug'orish kerak degani. Bu shuni anglatadi. Mana bu yerda esa Kostyakovning sug'orish rejimini hisoblashdagi grafanalitik uslubi. Bu yerda mana nimani ko'ryapmiz, g'o'zal misolida berilgan. Mana birinchi mavsumiy sug'orish me'yori deganda mana tushundik, mana 900, 1100, 1200, 1100 ni hammasini qo'shsak, bu mavsumiy sug'orish me'yorini bildiradi. Bir martalik sug'orish me'yorimiz esa bu yerda mana ko'ryapmiz, 900, 1100 deb har bir aroqda keltirilgan. Ya'ni mana shu yerda mana iyunni ikkinchi dekadasida sug'orildi. O'sha yerda bizni namligimiz oshib bo'ladi mana o'sha yerda. Keyin kunlar o'tgan sayin mana kunlar 15 kundan keyin yana namlik tushadi. Bu yerda ikkinchi marta sug'orishlar amalga oshirganimizda yana namlik ko'tariladi. Va yana 2 hafta muddat o'tgandan so'ng 2 hafta 20 kundan keyin uchinchi sug'orish biz 1200 kub bilan va yana xuddi shu protsessda amalga oshiriladi zigzag shaklida. Bu Kostyakovning sug'orish tizimi hisobida graf analitik hisoblanadi. Demak, qisqacha ushbu mavzuyimiz to'g'risida ma'lumotlar shulardan iborat edi. Yana qolgan ma'lumotlarni moduldan o'sha olishingiz mumkin. Silkalar berilgan, o'shalardan ma'lumotlarga tayanib ma'ruza matnlari hamda boshqa ma'lumotlar dars bo'yicha savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, modulda ko'rsatilgan e-mail adreslarga, Telegram pochtalariga yoki bo'lmasam o'qituvchining o'sha syllabusda ko'rsatilgan telefon raqamiga telefon qilib savollaringizni berishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat.